27 noyabr ishlarimiz davom etmoqda, xudo xohlasa. Bay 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 bay. Nima bo'ldi, aka, nima qildingiz hozir? Start stop yangichasidan. Удар idan. Удар idan. Naskani o'rnating. Hech qaysi bitta ko'rsatib bering, aka. Kaliti bormi, akam, kaliti bormi? Kalita yo'q. Kalita yo'q. Yani yo'q ekan. Shuni bosib o'tirganimiz yonagan. Ha, bitta bitta bo'lsangiz замок, Ha, через shunday. Замок стартер qiladi. Uchtaga yonadi. A bosib tursangiz tormoz bilan сразу yoqadi. Tormoz bilan bo'lar be tormoz bo'lmaydi. Xo'p. Aka, qarang. Klient tomonidan sifatlari qanday? Masalan, аккуратный. Sifatlari endi bir oydan keyin ko'rinadi. Yo'q, ana muomalasi, qurishlari, vaqtingizda olmadimi, ovora qilmadimi? Yo'q. Идеальный mi? Joy juda. Xullas, shunaqa chiplarimiz o'zimizdan bu kelib o'zimizga o'rnatib ketishingiz ham mumkin. Ustakalarımizga ham tek arzonroq qilib beraveramiz. Xudo xohlasa, ertalabdagi ishlarimizni boshladik. Akamizga ham qo'y motor коробка programmasi hisoblar, xo'sh, ancha ishlar qilib beramiz. Doim mijozimiz akamiz. Xo'sh, 535 kelgan, bunga bagaj кнопка судачик nimadir ish qilyapti. Xo'sh, BYD E2 kelgan, bunga rusifikatsiya, xo'sh, и bu tomonga 236 qilib qo'yganmiz. Bu mashinamizga o'sha legenda прошивка dan to'rttasi birga qilib beramiz, xudo xohlasa. To'rttasi birga programmamiz 1 soatda o'tadi, akalar. 1 soat, 1,5 soatga o'tadi vaqtini. Ko'pchilik kutib qolgan, hozir bu tomonda ham bitta mashinamiz bor. Ularni ham qilib beramiz. Ichkarida ham bor, bularni ham qilib beramiz, xudo xohlasa. Bu mashinamizga тонировка lar ham qilinib beryapti. И to'rttasi birga programma qilib beryapti. Keyin bitta narsa, shu programma bo'yicha ko'pchilik savol beryapti, aka, ishlashaylik. Ishlashimiz mumkin. Nomer qoldiraman, telefon qilasizlar. Men o'zim bilan gaplashasizlar, o'zim bilan bog'lanasizlar, masalan aytaman. O'sha mashinani ikki uchta programmalar kelaveradi bizga, o'shani tashlaysizlar bizga, biz yozib beramiz. И sizlar установка qilasizlar, keyin haydab ketadi mashina klient. Undan pul olasizlar. Tushuntirib bildimmi? Menga mashina adresini tashlaysizlar, man yozib tayyorlab beraman programmani, sizlarga tashlab tushirib beraman. И sizlar programma qilasizlar, bo'ldi, klientdan pul yechib qilaverasizlar. Ya'ni sizlarda o'sha programma, o'sha xizmatlar sizlarga mavjud bo'ladi. Mana akalarga. Mana mashinamizga urib beramiz. To'rttasi birga. И vidresator антирадар qo'yib beramiz. И to'rttasiga прошивка birga qilib beramiz. Eco rejim, winter, sport, ekonom и drive o'zinikini qilib beramiz. Xudo xohlasa.